Eyyo, salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda men Ehoz. Bugun videomizga xush kelibsiz. Bugun men oshnam bilan Supreme Doubters, ya'ni Zeus Gaming, parkurlar qiroli, Minecraft'dan juda ko'p Minecraft'er, juda kuchli Minecraft'er. Bugun biz mini games o'yinida har xil o'yinlarni o'ynab qani boshladik. Birinchisi soccer, futbol. Qani ketdik. Soccer, ya'ni futbol. Ketdik. Salom do'stlar, sizlar bilan albatta Zeus. Faoliyatimni tugatdim albatta. Boshqa kanal ochaman endi, kanal bo'lmadi. Ha, sen shunchaki meni kanalimda videolarni qatnashmayapsan, xolos, ahmoq. Yo, qoch, qoch. Gol, gol. Men gol. Voy, eshak boshida. Uni sen yaramas, o'zing kanaling bor. Obunachilar, bu bachada o'zing kanali bor edi, 300 ta obunachi va 100 tacha videosi bor edi. O'sha 100 ta videosi bo'lsa, o'shandan 95 tasi shorts video, ishoninglar. 95 tasi shorts. Yo, qanaqasiz bo'lmadi? 95 tasi shorts, 5 tasi katta video. Lekin nimaga u oddiy shortslar bilan qanday va 300 ta obunachiga erishdi? Faoliyati zo'r bo'ladi, boshqa. Men yutdim, короче, yutqizdik. Yaxshi, endi keyingi o'yinimizga o'tamiz. Endi Spikeball. Ketdi. Thanos. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Men bechora xo'rlanib. Man qanaqa kimligimni bilasanmi sen o'zimni? Thanos deydilar mani onalarnikiga, onalar o'rtasin. Thanos deydilar mani onalarnikiga. O'zinglar ko'rgan bo'ling. Thanos deydilar mani. Qomating yoradi sani. O'zingizni ko'rsatib qo'ydim. Ko'p ishlatib qo'ydim. Thanos deydilar mani. Ammo men o'y hali afsonaga borib keldik. Afsonaga borib kelganimizda VR narsa nimaligini bilib oldim. Voqea oston 3D ko'rinar ekan. Zeus oston VR 3D ko'rinar ekan. Roro nimalar ko'rinishini bilib oldim. Men chiqqanman nima deyapsan? Ha, men ham chiqdim. Ya, so'kinni hozir o'zini. O'zini o'zi so'kdi. Yo'q, bu narsani вообще YouTube'dagi holatimizga aralashmaydi. Yo. Kuchuk. Qattiq. O'zingga o'zing gol, o'ziga o'zi gol urishmas ekan, buni keyin yotma. Qoch, eshak. To'qani. Moda moda deydilar mani. Moda moda deydilar buni. Qomating yoradi sani. To'p yo'qol, gol. Baloda ham bo'lmas. Ha, bu sening. Noni yetsin. Ye. Hali moda moda deydilar mani. Amerikalik topganingni sani. Ya. Laylaklarga dars bergan onajoningni sani video. Ya, babu. Bechora yeb qo'ydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Jinni kelsa biza. Ancha payt jangdan keyin. Qat, qaling seni. Endi ochgan nima? O'tib ketdi bu bachamiz. Moda moda deydilar. Amaterasu. Yo'q, yo'q. Yo'q. Qaytib keldi. It ekansan Zeus. To'p bu yoqqa ketibdi. It ekansan Zeus. It ekansan Zeus lekin. Odam emas, it ekansan. Yo'q, gol bo'ldi. Uchinchi hisob bilan men yana yutdim. Ya, давай yana boshqasi ham bor. Biz video ketyapmiz. Keyingisi. Ha, buning uchun to'pni tepish kerak. Давай ketdi. Biladi. Voy, yalnız vurib Ya, o'zim o'zimga berdim. Ana, ya. Yahoch tanko yetishna jang qilinadi. Bilmaydiganlar diqqatiga u yerda shunday jang qilinadi. Ya, sen o'lding. Iflos ekansan. Moda moda deydilar buni. Qomating yoradi sani. Laylaklarga dars bergan onajoningni sani. O'la qil. Qo'rqaqlar. Yomon joyda turibmiz. Bir-birimizga zarbamiz poxuy nihoyat тебе zarar yetkazadi. Faqat mana shu to'p zarar yetkaza oladi. Men ikkita imkoniyat bor. Bunda bo'lsa bitta imkoniyat qolgan. Nima qilganing bu? Moda, moda deydilar buni. Yorvolgan qomatingni sani. Yomon yorilib ketdi. Вообще meni oldimda эпическая, тупицкая. Ya men turib qolay. Moda, moda deydilar buni san. Zeusni yorvolgan kanalingni sani. Bilan qoch, yomon tegdi, chotni orasidan tegdi anaqada. Menda qalqon paydo bo'lib qoldi. Ot tuyog'iga cho'chqang demading. Qoch, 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 qoch. Bilan o'zimga tegib ketdi. Qalqon holatda. Ikkalamizda ham bittadan imkoniyati qoldi. Ko'ramiz kimga tegar modasi. Yo'q, qoch, qoch, qoch. Qalqon bor. Sakra. Onalarnikiga ikki yo'l. Yana bir marta yutsam bo'ldi, o'yinimiz tugaydi. Men yutgan hisoblaman, avtomatik bu yerda hisob kitob ketmaydi. Man nima qilyapman? Sal qoldi. Deydi. Avval Zeus o'lding. Xullas, obunachilar qiynalyapti. Tetris. Nodirso bechora qiynalib ketdi. Obuna bo'linglar menga. Qo'y, ismimni aytma. 100 mingta o'sini. Ismimni aytma. Qachonki obunachilar biz 50 ta obunachi bo'lsak, biz sizlar videoda kanalimizda. 50 taga hali yetolmadi. O, rahmat. Nodirni juda chiqadi. Ismimni aytmasdan to'g'ri gapir. Ha, bo'pti. Ismim aytishim emas. Bo'pti, ey xotin. Uy, bilat. Yo'q, kuydirdi, yomon deb sakrayaptimi? Ya. Ya ha ha ha. Ha, hozir. Nodir Tetris. O'zimga ketishmas qoldi. Ya. Qoch, Sharif. Hozir o'zimga shu kanka qilib tashlayman seni. Dikkat bo'linglar. Jiddiy применение. Ya, qoch Qodir. Qoch Ali Qodir. Yo. Sakra, sakra, sakra. Pa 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 pa. Baby shark tut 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 tut. Baby shark tut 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 tut. Uchga chiqarib ketdi. Obunachilar, bu o'yinda shunday imkoniyatlar bor, kim bilmaydigan bo'lsa. Yo, bular ezib qo'yadi hozir. Kim Tetris o'ynayotgan bo'lsa ham it aka. Mani qo'limdan qisib qo'yishdi itlar. Tepaga chiqmayapti. Moda, moda deydilar buni. Mana ilonni ko'rsatib yuborgan bularni sani. Ikki umr. Boshdan bu iflosga omadli taraf chiqdi. Baby shark tut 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 tut. Iflos xuddi mitiqli baby shark. Va bulyani yeb qo'yamiz, va bulyani. Sen bechora bola faqir o'lding hisob. O'lding sen. Ana Ha, sen o'lding bo'ldi. Narigi dunyoga ravona bo'laversan. Yo'q. Yo'q, ichding qo'y. Men ham otgandim-a. Itakansan. Yoningni ko'tarib. Bosacha. Yo'q. Uchta ham chiqolmayapti. Meni uch holatida qo'y. Ha, boshqa tomonga 3 yaxshi. 3gacha ketdi. Yomon qisilib qoldim. Yo'q. Qoch, qoch. Katta xolasinikidan chiqdi bu narsa. O'zing chegin meni. Bolamni dunyo ketdi. Ya, qanaqa chiqdi? Katta o'zing bilib olasan. Qoch, hashirani kerak. Qoch, bittan bo'lgan. Ya, goodbye. Nodirzo shunaqa niyat jiddiy 1-0. 1-0. 1-0 0dan boshladi 3gacha. Men bo'lmayapman. Qisilib qolsam kerak. Qisilib qolguncha men seni qisib tashlayman. Oppa. Oppaganisti, yeb qo'ydanisti. Ha, bab bir-birimiz jonimizni olamiz ekan. Pastda oldi. Jonimizni olamiz qarang. Ajoyib bo'lsa, mana bunday qilib qo'yaman. Keyin mana bunday qilib, keyin sen bundoq qilaman, bundoq qilaman. Keyin mana bundoq ham qilaman. Ekan o'sha o'ynashni biladi ekan. Shular devor ichiga qisilib qolish eng yomonlardan bo'lsa. O'zini qisib qo'y, mana bu double. Yo'q. Sakra, sakra, ko'ti kiyib chiqdi, ko'ti kiygan. Aha, aha, aha. O, meni qisib qo'ydi axir. Ha, qisib qo'yganlar, sakra, meni chiqarib yuboradi. Qismaydi. To'rtta joy qamab qo'ysang bo'ladi-ku. Qoch. Qoch. Bittani qo'ygan. Ey, nodir qo'yim. Dalba, men senga ismini aytma debdim. Ha, shunga u lo'qqa yer. Bir marta o'yindan zo'r chiqib yuboradi deb. Bular havoga telefon apparatlarga. Yo'q. Sakra, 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 o'zi ikkisi. Yo'q, pidar. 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 O, bir bir. Pidar. Bir bir. Bizning sayt bachamiz yetkazyapti. Bari pidar. Yo'q, ana o'shani. Endi o'zim, iya, o'zimiznikini bitirdim. Ye, oyog'im nosi. Uy, bular. Yaxshiyam men chiqolmayman. Chiqolmaysan. Chiqolmayman, to'pini qisib qo'ysa chiqib ketish mumkin. O'yinni sendan ko'ra kamroq o'ynaganman. Iya, yana Qisib qisyapti. qo'ysa chiqolmayman. Uy, bular mon nima edi? Uy, bular mon nimaligiga qara, bu axir bu. Yana qisib qo'yapti. Tegdi, tegdi. Tegishim oz qoldi. Qisilmabdi. Voy palaka. Qisilding. Aa, men lavaga tushib ketdim. Yopishib hech nima qolmadi. Nima aytgandim, yaqin. Ot tuyog'iga kallang. Oh, Ahmad to'da chiqarib qo'ydi. Bittani qo'y. Besha tu tu ru ru tu ru tu. Ye, ye, shu tut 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 yeb qo'ydi, tut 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 yeb qo'ydi. Sakrab chiqish kerak edi. Qo'limdan qisib olishdi. Yo'q, qoch. Ye, yo'q, qoch. Bu eshak, bu qoch. Bittaga qisilib, hozir bittaga parcha qilaman. O'ylaysan. Ye, qisildi. Qisildim. Meni o'zim chiqarib qo'yding, to'pol. Bular meni qisib qo'yishyapti. Qoch, qoch! Jonivor! Kim qolaman desa, qoch! U ashaqa tushib ketganda ularga hisob 100% o'lim. 100% kill. O tekkanni zo'r shular. Uy, Nima tushdi hozir? Nima tushdi? Uy, bular mana bu ikkita kartani yo'q qilsa nimaga aylanishiga qarab qo'y. Mana bu yerga ikkita toshni yo'q qilsa nimaga aylanishi. Shunaqa nimasi uchinchi qolgan. Ye, ye, Pesha. Uy, bular sakra, sakra, sakra. Sakrama. Sakra. Yo'q, mana shu ko'rmayapman. Nima qilasan? Teshikdan chiqdi. Bo'ldi. 2-1 hisoblanmay oldin nima? Hisob qoldi meniki. Hashirama. Yarim soat o'ynadik bundan. Ya, ya. Uy, Yo, babu. Qochgin. Faqat qochsam bo'ldi. O'lib ketadi. Yo'q, qoch, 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 qoch. Bitta tegilish bo'ldi. Bilmadim o'zi. Sen cheatersan, it. Kuchuk. Sen cheatersan. Tushdim. Bitta joyga. Teshik bor edi. Bo'lmaydi. Bo'ldi, 3-1 hisobdan yetdim. Bomba. Mana bunda, mana bunda, mana bunda, voy bular. Bila joningni ol ekan qurolim. Oladi nima, enangnikini berarmidi? Endi butun beraman. Bu odamni uxlab qol. Oldingi nima tashlaymiz? Yo'q. Bo'ldi, portlashni o'yladi. Endi jonimni Yo'q. Qoch, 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 qoch. Yo'q, deb aytdim. 1-0 hisob bilan. Bizni bu bacha-bachayevichimiz. Ye babi. Men seni mana shunaqa qilib qo'ymayman. Yo'q. Tiqib tashladim, tomoqingni narsani tiqib qo'ydim. Oh. Suv bu yerda. Нихуя тебе qizig'i bor bunaqa narsalarni. Nimaga ketdim, bo'lmasa edi, suv pushaymon bo'ldi. Ketasan. Просто. Ye. Ay, bilan hatto eshitdim. Просто omiling kelib qoldi. Men IQ bilan hatto Einstein ham o'ynashga qo'rqdi, ehtiyot bo'l. Men qishloqini IQsini, qishloqiga IQimni 1%ni berganman. Bu degani qishloqini hech kim yenga olmaydi. Ye, buni mana bu tarafda ekan. Qoch! Men mana shunaqa. Yo'q. Buni kim topgan? Buni men topgan keldi. Onasinikiga ekan ketsin. Qo'lim bilan emas, oyog'im bilan qo'yaman. Hozir onalar kalishi. Onalar kalishi bunchalik kuchli emas. O'zbek onalar kalishi shunchalik kuchli bo'ladi. Dabdan chiqadi, bir zarbasida 0.00 zarba tegadi. Eski bir 001 kalish. Bu odatda jimgina yotadigan oddiy oddiy oyoq kiyim bo'lib, lekin onangni jahlini chiqarganida har to'xtagan qurolga aylanadi. Это просто моё Yaxshi. Da jangimiz 5 gacha davom etadi. Meni qochishimga yordam bergani uchun rahmat. Qoch! Bitta zarba. Men yutdim. Men yutdimmi? Yoki bitta. Yoki bitta. Ikkalamiz ham teng olibmiz. Hech kim ko'rsatmayapti. Ikkalamiz ham teng olibmiz. Jang bo'lsa. Hech kimga zarba bermadi. Yaoch tankoy. To'rtinchi. Bor, itarib ketinglar shuni. Chumchuqchani yebsiz. Ha, siz yebsiz. Mana bunday qilsam nima deya olasiz? Ha. To'rtinchi bo'lib ketdim. 5-2 hisob bilan men yutdim. Xafa bo'lmaysan, yutkizding. Cho'rt. Xo'sh, endiki Oddiy gam o'ynaylik. Ikkita qurolimi? Ha, ikkita qurolli, rahmat. Ikkita qurolli bo'lsa o'ynaymiz. Bo'lmasa o'ynaymiz. Yavash. Alohida qurollar bilan. Oh, men ichimdan tashib ketdi. Bu babulyani nomli ahdi bomba bo'lib, bomba juda kuchli bomba bo'lib, bombalar orasida bomba bomba kuchli bomba bo'lib, u bomba bombasini faqatgina bomba deyolmagan bomba deyiladi. Bu degani u bombalar orasida bombalarni Bu degani bombalarni Bu degani uni bomba. Ha, nima deyapsiz? Bu degani tarjima qil. O'zi obunachilar sendan rozi emas. Qoch, qoch. Bomba. Nima? Qoch, qoch, qoch. Bobo bittada o'ldirib qo'ydi meni. Chunki jonim butun. Chimchilab qo'yish o'ylagan. Yo'q, qotib qolishga ulgurmadim. Are you ready? Go! Endi bomba bomba aytdi. 100 blok qancha joyda eshitdik. Давай, qanday ketganini bilmadim, lekin bomba bomba aytib eslab Yo'q. dedi. Ushlab qolishdi meni insofsizlar. Ham oyoq, ham anaqa zarba beryapman. Ye, bomba. Ye, bomba. Bomba. Yo. Haku! Ye, kim bitta? Ha, bitta zarbang tegib ketdi, ammo seni ham urdirdim. Bu safar men seni bomba bomba aytishni qabul qilaman. Yo'q, ishonmay qoldi. Uchirdi. Vo. Goodbye, goodbye. Bir zarbani beraman. Yo'q. Aytdim, lavani bir zarbasiga berolmaysan deb. Yo'q, bu haqiqiy qiynaladigan jangga o'xshab ketyapti. Bomba boy Voy, buni bomba qoch. ayich. Deydi baribir. Ko'rib yubordim. Endi katanani kuchidan tatib ko'rishga majbur berursen. Va o'lishga mahkum bo'lursen. Ya. Тупой, тупой. Yaqin qoldim seni quroling tufayli. Yo'q, o'rtog'ing tirik. O'sha tirik ko'chada hozir. Bitta bo'lsayam. Tirik. O'ldim, yo'q. Yo'q, bomba bomba Qo'rqoq. Nega man bu bomba bomba Kim anaqa deyapti? Susano ham qarshi qilmay. Sizga tupurgan joyim bor, hoppa. Are you ready? Go! Bu bitta bomba, bomba rahmat, turib oldim men shunda. Yo, bunday. Desiniz. Men seni dabdalayni chiqarib. Yomon joyga zarba ketdi, ammo ishqilib o'yinchi o'ynab o'la it ekansan dedim seni. Demadim, ishqilib seni yaxshi demadim. O'ynab o'la it ekansan deb. Bu qilichlarda loyatil 3 sehr bor ekan. Har qayerda aylansangiz обязательно menga qaytib kelyapti. 605 hisob bilan saytimni kelyapti. O, Bomba Bombayevich. Oho, Bomba Bombayevich chiqar ekan. Ama men seni Bomba Bombayevichingga qo'shib qololmadim. Alov qilyapti-yu, alov qilyapti. Yetkazib qo'yayotgani alov qilyapti. Narsa ashaqa boshlaymiz, shunda uchib ketadi suvga tekizishdan oldin. Tayoq pastga. Qo'linglar. Tayoq. Bilan tiqilib qoldim. 9 5 hisoblamaydi. Mana qanaqa qilamiz? Bu safar agar mahorating bo'lsa, aynan seni joning menikidan oz. Bitta oyog'ingga zarba va sen o'lding. Xullas, obunachilar, o'yin 10-5 hisob bilan meni g'alaba bilan tugadi. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Aldayapti aslida. Bundan ham zo'r layfhacklar, zo'r videolar bizda hali chiqadi. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Agarda shunaqa videolar chiqsa, 15ga yetdim. 200 qo'yding. Agarda sizlarga shunaqa videolar yoqadigan bo'lsa, videoga like bosinglar va kommentariyada Aldayapti do'stlar, obuna bo'linglar lekin. Kommentariyangizni yoqib qo'yinglar. Shuncha hali.